ozgina uzilish bo'lib qoldi telefonni nosozligi tufayli. Endi qaranglar, 500 dan bizda mana birinchi holat topilgan-ku, 300 ni ayirib tashlaymiz. Teng 200 kilo ohm. Endi bizda 3-chi holati birinchi oyoq bilan ikkinchi oyoq va ikkinchi oyoq bilan 3-chi oyog'i sizlar o'zingizlar topasizlar. Bu sizlarga vazifa bo'ladi. Xuddi shunaqa mana shu ham xuddi shu tartibda qurilgan. 50 kilo ohmlik qarshilik mana birinchi oyog'i, ikkinchi, 3-chi oyog'i. Faqat bunda bunaqadan 6 ta, ya'ni bu stereo deyiladi. Mana birinchi plastinka, bu отдельный bitta qarshilik, orqasidagi bu отдельный bitta qarshilik. Ya'ni bu 50 kilo ohm, bu 50 kilo ohm. Mana bularni mono deyiladi. Bularda faqat bitta plastina ko'ryapsizlar, bitta plastina, 3 ta oyoq. Bunda 6 ta oyoq, bunda 3 ta oyoq. Mana u ham mono hisoblanadi. Bo'ldi. Bugun sizlar bilan 8-da o'zgaruvchan rezistorlar o'tdik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Video